Mana Nexia'ni sotib olib, ustidan oldik. Kreditga beryotgan ekan, mana chiqarib yuboraymi shuni ham? Mana poliya bekor bo'lib, mana ustidanlar minish bo'ldi. Xudo xolasa. Xudo xolasa bo'lsin. Shunga ham yetkizdi-a? Ularga yetkiz, mana xohlagan odam olishi mumkin ekan. Nexia'ning narxida. Ha, ikkita Nexia, Nexia'ning narxida o'sib. Ikkitasini sotdingiz, 102 ni davlatchini ham. Он сейчас проедет, он avtomobil monopoliyasi bekor bo'lib, mana Mustang'da o'tiribmiz. 2030-yildamiz. Xudo xolasa. Monopoliya yildan Mustang.